Ta'rifingiz bitmoq uchun shaylanayin, mehr to'la ko'zingizdan aylanayin. Chehrasiga yarashadi hayollari, guldan go'zal o'zbegimning ayollari. Ta'riflasam, bu dunyoda hurlarimsiz, pokizasiz, gard yuqmagan gullarimsiz. Bu dunyoni to'ldirguvchi nurlarimsiz, mehri daryo o'zbegimni ayollari. Ayting, ayting, sizga boshin egmas qaysi botir? Mehringizni yengish uchun qay kuch qodir? Yaratganning o'zi sizga doim yordir, mehri daryo o'zbegimni ayollari. Sizga ta'zim, o'zbegimni ayollari. Aziz, muhtarama, go'zal, lobar ayollar, barchalaringizni 8-mart Xalqaro xotin qizlar bayrami bilan chin dildan muborakbod etib tabriklayman. Xonadonlaringizda faqat yaxshi kunlar bo'lsin, sog' salomat bo'linglar.